Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? YouTube ahli, kirib kelgan yangi yil hammaga muborak bo'lsin. Mana sizlarga chuvalchang biznesimni hoziroq tanishtiray. 3 kvadratdan boshlaganmiz. Mana zichliklar. A'lo darajada ishlashyapti. Mana qaranglar. Mana chuvalchanglar. Zichligi mana shunaqa bo'ladi. Aktiv ishlayapti hammasi. Kimda kim qiziqqanlar bo'lsa marhamat. Telefon nomerlarimiz qoldiramiz. Kelib olib daromad qilib natijalarni o'z ko'zlaringizdan ko'rasizlar. Mana gap yo'q, zo'r natija. Zichliklarga gap bo'lishi mumkin emas. Tuxumlari ham bor ekan. Mana shunaqa. Kimda kim qiziqsa Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarga aloqaga chiqasizlar. Bu biznes judayam daromadli. Hozirgi paytda teplitsalar, ko'chatchilar hammasi hozir Biagomsga o'tib ketishgan. Biagoms rivojlanib ketyapti. Uni Biagomsda ishlatib, odamlar foydasini bilyapti. Hozir hamma shunga o'tib ketgan. Mana Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari. Kimda kim qiziqsa marhamat. Mana taxtani tagida ham bor. Oho. Mana mana shu bitta chuqurib ko'rsatak chiqadi. Mana zichliklar. Mana zichliklarga gap yo'q. Mana ishlayapti bu chuvalchanglar. Chuvalchanglarga gap yo'q. Kimda kim qiziqsa bemalol telefon qilishlar mumkin. Xudo xolasa bahorda niyatlar katta. Kengaytirish niyatlarim bor, xudo xolasa. Kengaytirib shu qishloq xo'jaligida mana qishloq xo'jaligida ishlatiladigan begomislarni ko'proq sotish niyat bor xudo xolasa. Juda daromadli biznes ekan bu. Serpusht ekan bu cho'lchanglar. Bor yo'q 3 kvadratdan boshlaganman. Qarang ko'payib ketganini qanchalik bo'lib ketgan. Juda tez ko'payar ekan. Mana boya qolgan joyimiz kirib ketib qopti hammasi. Ichiga. Gap bo'lishi mumkin emas bu zichliklarga. Mana. Mashta ham tik olib ko'rsatay qani. Mana cho'lchaklar. Oziqaga to'yib semir yotib degan bular mana. Mana chuvalchanglar. Dekabr oyida ham aktiv ishlayapti ular. Xuddi yozdagidek ishlayapti.
ko'ringlar. Marhamat, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Birga hamkor bo'lib ishlaymiz, olib borib. Dastlabki xizmatlarimiz bor, dastlabki olib borib beriladi. Yoyib, ko'rsatib, o'rgatib beriladi hammasi. Mana cho'lchang nafsimizning qayda. Oziqaga to'yib yotibdi bu yerda. Marhamat, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilasizlar. Xohlasa biznes zo'r ketyapti. E'tiborlaringiz uchun hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.